biz Navoiydagi Navoiy dillilik do'konlariga tashrif buyurdik. Navbat mana shu yerga. Oh, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Buncha chiroyli o'tirmasalar. Navoiylikmisiz? Ha, Navoiylik. Qayerdan beri yashaysiz? Ha, tug'ilgandan beri yashayman. Eng muhim kun qaysi kun siz uchun? Ish kunida. Ish kunimi? Ha. Shunaqa deb o'rgatdim. Yo. Siz uchun eng muhim kun qaysi? Eng kun. Ish kunimi. Sizga ham shuni o'rgatdim. Yo, o'zim ish. Yaxshi, sog'ingizmi? Nargiza. Nargiza pa? Qayerlarni kezib chiqdingiz? Kezishga vaqt yo'q. Sayohat qilish imkoniyati berilsa, qayerga borgan bo'lardingiz? Qaligini bilmayman. Shu ketgim kelganlarda tamom. Siz nima? Sherzod ismi. Meniki Manzura. Chiroylikkina bir yoqimsiz ismingiz bor ekan. Yo'q, juda ham katta ekan, ha? Bu bizani siqladimiz. Voy, bu yerda kimlar ishlaydi? Iye, yaxshimisiz? Nima qilyapsiz, aycha? Shuni ishlayman. Ishlamayapsiz, o'tiribsiz. Ha, o'zi ish bo'lsa ishlayman. Eng ko'p sizni nima o'ylantiradi hayot? Javob o'ylantirib qo'ydi-da. O'ylanib ko'rmaganmi? Noyob insonlardan ekan. Nima qilyapsizlar? Zayatkalarni tahlaymiz nasibiz. Kim ustidan yozyapsizlar? Shu akpachilarni ustidan yozyapmiz-da. Yo, za, man. Navoiyda yaxshi qo'shiq aytadi deyishgan. Bu qanchalik rost? Qo'shiqda faqat boshlig'imiz yaxshi aytadilar-da. Siz hali qo'shiqchimisiz? Keling birga qo'shiq aytamiz. Qo'shiq eshitasanmi? Ariyuy sanamlar, aqlim olsalar. Armonlar yo'limga g'ulur solsalar, oh desam ohlarim yetib borsalar, usal yurakka ey go'zal dildorga. Bunga talant kerak. Sizga men muxlis bo'lib qoldim. Rahmat. Xaridor bo'lish qiyin emasmi? Xaridor bo'lish qiyin emas, o'chi. Pul bo'lsa. Qiynalasin pul berayotganda. Endi hojatimiz chiqarganda qanday qiynalasiz? Xursand bo'lib berasiz. Ya'ni shundan keladi-ku. Nima shundan keladi? Daromad. Daromad. Juda ko'p pul ishlaysizmi? Bo'ladi, bir 10 million, 15 million. O'zi 1 million so'm ham yo'q shundagida. Bahodir ekan? Botir. Ha, Botir ekan. Ha, Botir ekan. Kim bo'lib ishlaysiz, Botir ekan? Ha, shu yerda boshlig'imman. Nimasi muhim siz uchun ishdagi xodim? Qobiliyati. Talabchan bo'lish kerak. Klientlar kelgan paytda nimani tushuntirib berib bilish kerak. Ha, to'g'ri. Juda ham to'g'ri qaror. Assalomu alaykum. Nima o'qat qilyapsiz? Ko'chada pa? Bugun kabob qilyapman. Kaboblar joni dilim. Yep, men tushunmadim, ustimdan kulyapsizlarmi, a? Bu bilan emasmi bu? Yo'q, yo'q, kabob bu. Как вас зовут? Александр. Kim bu? Buxaltiringizmi? Vi buxaltir? Да. Toshkentda bo'ldi? Bo'la. Нравится вам? Не очень! Где больше нравится? Где потише? Diqqat qiling, Navoiy shahridagi so'nggi dillerlik do'koni va biz quvnoq ekskursiyamizni mana shu yerda davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kutganmidingiz? Yo'q. Oxirgi bor kimni uzoq kutdingiz? Bilmadim, shu mijozlar qarzini bilsa kerak. Sportchilikda qanchalik mohirsiz? Shug'ullanib turamiz. Og'ir atletika? Lyubitelskiyda. Lyubitelskiy. Hozir siz turib turingman, hali oldingizga chiqamanda. Sportchilar bilan yaxshilab bellashishingizga to'g'ri keladi. Ha, tayyor. Qo'rqayotganga o'xshaysiz. Yo'q, yo'q, qo'rqsa. Qayerga ketyapsiz? Ishga ketganman. Siz nima? Husayn. Husayn bayqaro. Nimalarga qiziqasiz? Otga qiziqaman. Otlargami? Oti bor yigitlarga qancha qizlar bor bilasizmi, xaridor? To'g'risini aytsam, menga sizni boru ot minishlaringiz yoqadi. Ayni. Hozir sizda bitta zo'r imkoniyat bor-da. Ofis xodimi bor ekan u yoqda. Sport bilan shug'ullanar ekan. Kuch sinashib ko'rasiz? Mayli. Chaqiring kuchlilarni. 1 2 3 Hoyi. Ko'rdingizmi? Ha, baquvvatligini qarang. Baquvvatligini qarang. Endi nima bo'ladi? Endi oyligidan minus qilamiz endi. Oyligidan.